Assalomu alaykum, hurmatli kanal obunachilari va o'quv markazi o'quvchilari. Sizlar bilan birgalikda ingliz tilini noldan boshlab o'rganishga mo'ljallangan darslarni o'rganishni davom ettiramiz. Bu galgi mavzumiz 10-dars Take Took Taken birikmalarining davomi. Avvalo ushbu darsni o'rganishdan avval biz yangi so'zlarni yodlab olishimiz kerak bo'ladi. Monitorda sichqonchaga e'tibor beramiz. Garden bog', garden bog', park istirohat bog'i, park istirohat bog'i, zoo hayvonot bog'i, zoo hayvonot bog'i, station vokzal, airport university by car mashinada by bus avtobusda by train poizda by tram tramvayda by bicycle velosipedda by airplane samolyotda Endi biz ushbu darsning gap qismiga o'tamiz, ya'ni biz yuqoridagi lug'atlarda keltirilgan so'zlarni qay tartibda gap tarkibida kelishini birgalikda o'rganamiz. Birinchi misolga e'tibor bersak, how do I get to there degan qism hech qachon o'zgarmaydi. Ya'ni qayga qanday boraman? Get, ya'ni qayergaligini aytmoqchi bo'lsak, faqat mana shu garden so'zini o'zgartirsak bo'lgan. Ya'ni namunaga e'tibor beramiz. How do I get to the garden? Bog'ga qanday boraman? How do you get to the garden? Bog'ga qanday borasiz? How do we get to the garden? Bog'ga qanday boramiz? How do they get to the garden? Ular bog'ga qanday boradilar? How does he get to the garden? U bog'ga qanday boradi? How does she get to the garden? U bog'ga qanday boradi? How does it get to the garden? U bog'ga qanday boradi? Ana endi biz gapdagi so'zni o'zgartiramiz. Yuqorida bir o'rgandik, aeroport, istirohat bog'i, bog', hayvonot bog'i deb. Endi qaraymiz. Gardenning o'rniga men vokzal degan so'zni qo'yaman. Station so'zini qo'ydim. How do I get to the station? Vokzalga qanday boraman? Yoki station o'rniga zoo'ni qo'yamiz. How do I get to the zoo? Men hayvonot bog'iga qanday boraman? Yoki bo'lmasam boshqa misol, masalan, how do you get to the airport bo'lsin. Siz aeroportga qanday borasiz? Xuddi shu singari boshqa gaplarni ham xuddi shu taqlid o'zgartirib chiqishimiz mumkin. Bu muammosiz. Faqat yuqoridagi birikmani o'zini yodlab olsak bo'ladi. Ya'ni how do I get to the? How do you get to the? How do we get to the? How do they get to the? Yoki how does he get to the? Faqat oxirgi gardenning o'rniga zoo, airport, school va hokazo so'zlarni qo'yib, mustaqil bir yangi bir gap hosil qilishimiz mumkin. Endi biz mana shu savolga javob berish holatiga qaraymiz. Ya'ni bog'ga qanday borasan deb so'rasak, yoki kimdir sizdan so'rasa, quyidagicha javob berish mumkin. I get to the garden by car. Men bog'ga mashinada boraman. You get to the garden by car. Sen bog'ga mashinada borasan. We get to the garden by car. Biz bog'ga mashinada boramiz. They get to the garden by car. Ular bog'ga mashinada boradi. He gets to the garden by car. U bog'ga mashinada boradi. She gets to the garden by car. U bog'ga mashinada boradi. It gets to the garden by car. U bog'ga mashinada boradi.
Ana endi biz mana shundagi gaplarni o'zgartiramiz. Qaraylik, I get to the garden ning o'rniga I get to the zoo by car. Men hayvonot bog'iga mashinada boraman. Yoki mashinadan o'rniga yuqoridagi by train so'zini qo'yamiz. Deylik, I get to the zoo by train. Men hayvonot bog'iga poyezdda boraman. Yoki I get to the zoo by bicycle deyishimiz mumkin. Yoki by bike deyishimiz mumkin. Men bog'iga velosipedda boraman. To'xtang, bu yerda bicycle, bike ning o'rniga bicycle so'zi kelgan ekan. Demak, bicycle. I get to the zoo by bicycle. Men hayvonot bog'iga velosipedda boraman. Yoki you get to the airport by train, by tram deymiz. Sen aeroportga tramvayda borasan. Tarzida mustaqil bir gap hosil qilishimiz mumkin. Endi shu gaplarni inkor qilib kelmoqchi bo'lsak, biz quyidagicha inkor qilamiz. I don't get to the garden by car. You don't get to the garden by car. Ya'ni yuqorida men bog'ga mashinada bormayman. Sen bog'ga mashinada bormaysan. We don't get to the garden by car. Biz bog'ga mashinada bormaymiz. They don't get to the garden by car bo'lsa, ular bog'ga mashinada bormaydi. He doesn't get to the garden by car. U bog'ga mashinada bormaydi. She doesn't get to the garden by car. U bog'ga mashinada bormaydi. It doesn't get to the by car. It doesn't get to the garden by car bo'lsa, u bog'ga mashinada bormaydi. Endi biz o'zgartirib aytamiz. Airport. I don't get to the airport by car. Men aeroportga mashinada bormayman. Yoki by car ning o'rniga aytish mumkin. I don't get to the airport by tram. Men aeroportga tramvayda bormayman. Xuddi shuningdek, boshqa gaplarni ham o'zgartirish biz o'zgartirib, mustaqil gap tuzishni mashq qiling, so'zlarni yodlang. Shunday qilib, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar sizga video dars manzur kelgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki notifikatsiya tugmachasini bosib qo'ysangiz bo'lgani. Agar sizga ushbu video darsda ishlatgan qo'llanmamizning elektron nusxasi kerak bo'lsa, 99 kodi bilan 448-4403 raqamiga Telegram orqali murojaat qilsangiz, elektron nusxasi bepul tashlab beriladi. Shunday qilib, bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Kelgusi darslarda ko'rishguncha, xayr.